Kim otmas bu dünyadan? Kim ham otmas bu dünyadan? Siz ham, biz ham omon atmas. Bugün yine sog' yurganlar. Erta bitta kamomatmas. Dünya aro, dünya aro tansig'miz u. Omon aro. Hasmos go'yo. Allohimga ming bor shukr. Bugun barchamiz sog' salomatmas. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum yaxshilar. Mana bugun 2024-yil 21-iyul sanasida mahobati va tarobati bilan o'lkamizda dog'li ketgan so'lim go'shada siz va biz barchamiz yig'ilib turganimizdan bahoyatda shodmiz. Yig'ilib turganimizning asosiy sababchilari 13-sonli o'rta maktabning A va B sinfi o'quvchilari, o'quvchi yigitlari va o'quvchi qizlarning 15 yillik bitiruv oqshomi. Bu yigit qizlarga ilohim Allohdan yuksak baxt, saodat va to'kin hayot tilaymiz. Hayotlarda shunday bir martabalarga erishsinki, ularni ortidan ustozlari, oila a'zolari maqtanib yuradigan eng oldi yigit qizlar bo'lib yetsinlar. Azizlar, bugungi oqshomni ochiq deya e'lon qilamiz. Bugungi oqshomni azizlar, kuy qo'shiq navosiz o'tmaydi. Bugungi san'atkorimizga hech birisi yetmaydi. Siz uchun kutib oling. San'atjoni Yusupov kuylaydi. Kuyla hofiz, kuylayver tinmay. Ovozingdan olam lol qolsin. Och pardasini shunday kuylasen, hatto bulbul sendan dars olsin. Azizlar, bugungi oqshomni unutilmas darajada tasvirga olib borayotgan Artur video studiyasi yigitlariga ham o'z minnatdorchiligimizni izhor qilib o'tgan holatda davramizni ochiq deya e'lon qilamiz. Davramiz ochiq, noz ne'matlar bisyor. Endi kelgan mehmonlarga, huzur kelmaganlarga uzr, yana kelsa kutib olaveramiz. Davramizda san'atjon Yusupov kuylaydi.